Assalomu alaykum do'stlar, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan joyimiz Urganch shahrimizda 4 qavatli кирпичный дом imizni ikkinchi qavatida 3 xonali joyimiz sotuvga chiqdi, aziz yurtdoshlar. Kirish eshiklarimizdan eshiklardan bo'ladi. Двойной eshiklarimiz qo'yilgan ekan, ikki tomonda taxta xivo eshiklar ham qo'yilgan, azizlar. Lokatsiyamiz Kolobok magazinning orqasida, yo'l ham yaqin, azizlar. Ko'rib turibsizlar, kirgandan bu yerimiz oshxona bor. Oshxonamizni verandasi qilib qo'yibdilar. Главный zalimiz, спальня miz, yumushxonasi, hojatxonasi, bu tarafda yana bir детский xonasi bor ekan. Bir yandan ko'rib, donishib o'taveramiz. Ko'rib turganlaringizdek, ozgina mehr berib, remont talab joyimiz arzon narxda chiqdi. Shuni sizlar bilan birga ko'rib, donishib o'tamiz. Orientirimiz Kolobok magazini yonida, yangi кирпичный дом imizda, azizlar. Bu yerimiz детский xonamiz, divarlarimiz однотонный fonda turibdi. Jalyuzalarimiz qo'yib turibdi, azizlar. Razmer ham компактный ve 280'e 3,5 metrlar bor bu yerimizdan razmeri. İçinde hamma jihozlar ketadi. Eshiklarimiz xivo taxta eshiklaridan bo'ladi. Ko'rib turganlaringizdek, taxta eshiklarimiz. Bu yerimiz yana bir спальня miz. Bu yerimiz bir 4'e 4 razmerda. Chiroyli pardalarimizdan qo'yib qo'yibdilar. Registrlarimiz trubadan qilinib turibdi. Однотонный fonda turibdi joyimiz. Bog'chasi, maktabi yaqin, azizlar. Uyimizning oldida парковка si, bola o'yingohi, беседка si, hamma narsasi bor. Dokumenti 100% tayyor. Joyimizni bog'chasi, maktabidan muammosi yo'q. Bu yerimiz главный zalimiz. Zalimiz ham razmeri bir 6ga 5 metr, 4,5 metrlab bor. Divarlarimiz однотонный fonda, chiroyli pardalarimizni qo'yib qo'yibdilar. Kelib birozgina ko'rib, mehr berib bersangizlar, joyimiz zo'r joyimiz. Dokumenti tayyor, gazi, suv, свет dan muammo yo'q, aytib o'tdik. Bu yerimiz oshxona bo'lgan, oshxonamizni ochib olib qo'yganlar. Перегородка sini olib tashlaganlar. Gazi, свет idan muammo yo'q dedik. Gaz счётчик lar ham o'tib, tayyor bo'lib turibdi. Joyimizda hech narsasi, kamin, только konditsioneri, кухонный mebel, gaz plita, вытяжка lari qoladi. Fartuqlar qilinib turibdi, кухонный mebellarimiz ham bor, gaz plitamiz, konditsionerimiz ham bor. Bu yerimiz verandamiz 2 metr 6 metr. Bizda bu yerimiz akva oynalari qo'yilib turibdi. Bu yerimiz ham состояние si yaxshi. Razmeri ham компактный, azizlar. Tayyor joyimiz. Санузел larimizni ham ko'rib, tanishtirib o'tamiz. Uyimiz demir котёл da qizadi ekan, azizlar. Demir котёл i bor. Oyoq devorlari kafellar qilinib turibdi. Потолок imiz plastik qilingan, rakovinamiz, vannamiz ham bor. Hojatxonasi отдельный, eshiklarimiz hammasi xivo taxta eshiklaridan. Ariston ham bor ekan, azizlar. Suv счётчик lari, hamma narsasi tayyor, dokument ham tayyor. Berasiz, ko'rasiz, yurtdoshlar, sotib olasiz. Narxini keladigan bo'lsak, narxi, azizlar, 430 million so'm. Gelip görüp qaytib beriladigan joyimiz 4 qavatli кирпичный дом imizni ikkinchi qavatida 3 xonali joyimiz. Kimda kim ishining arzonroq narxda joy qidirib yurgan insonlarimizdan taklif qilib qo'yamiz. Ozgina kelib, remont qilib sotib olishlari mumkin. Narxi 430 million so'm. Keling, ko'ring, sotib oling. Kimda kim joyni olsa, nasib qilsin deymiz. To'ylarni berib qilib, o'ynab ko'rib o'tirish nasib qilsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.